Bu videoda bizi 10'ta en korkunçlu videonu görüp çıkamız. Ve bu videoda fakat mamaz, mamla birge Mirzam akam reaksiya bildirildi. En kızığı, eğer de Mirzam akam 5'ten ko videoda korksala, judayam og'ir topshiriqni bajaradilar. Eğer de 5'ten ko videoda korkmasala, o'sha topshiriqni o'zim bajaraman. En kızığı, bu haqida hali Mirzam akam bilmaydilar. To'g'ri insonlar bo'lishi menga ham qiziq, shu uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hammasini tushungan bo'lsanglar, bo'lmasam boshladik. Mallar de sortalı. Uşu bize 420 abonacıdan açtık. Ve bu dokarısı bunu ettiğim gibi video bize ormanda 24 saatimizi 30 yarımız hakkıda bölüldü. Eğer de sile o videonun 30 olmasını halis ile hazırlık pasta abone buluş kanalkası var, hazırlık otu bas koydu. Ve ortalığı biraz sile 70% kop adamların abone olsun kızı tattı. Şu statistikanı kemide 50% çürüşümüz geri. Şu üçün ortalığı hemen paylaşıp kutlamam. En yeni video başlandı. Birinci video. Ne bileyim. Tırıstı. Tasokun'un hot kim baydı şuna kıbottı. Ali bu adam. Uyyy! Nimadı bu liysiz? Eğer de hayatta şu narsı bugün de siz bu narsından korkar mısınız? Korkar mısınız liysiz? Ben de bugün. Siz de bugün? Oğaynım, tepem kegen. Ha, oğaynıyız böyle. Siz de bugün. Tak bu tıkı çakalı siz de bugün de oyladın. Şimdi reaksi bu da vardı hemen yüzüyle. Polim getirip koydum. He, işte tepizde karanlığı kendin için. Reaksi bu da koydum. Kendin yanı onatı onunla kalkıya koydum. Kolim gips bu kendi. Yaman çiş koydum hemen. Şimdi boşa kendin için. Şimdi hem uzu vardı hemen kolim gips de bu kendi. Kolim yaman vardı hemen. Yani hemen halkı reaksi bilirsin kere. Sizin için özbaşıydı bu video korkunç değil mi? Korkunç değil mi? Hemen ya halkı tasarladım. Mange korkunç değil mi? Sizge korkunç değil mi? Burası korkunç ya ki korkunç değil mi? Bu muhum. Ben de çok korkunç değil mi? Takdirinizge tasar kılacağım. Bu olmasam ne bak ikinci videoyu. Dur bile! Şanatım. Ne bakar sesin? Ya şanatım. Hozir mana shunaqa video ham bo'lsa kerak odasida o'ylab turdim de. Yo'g'a? Endi hozir yoshimiz katta bo'lib qoldi, yosh paytimiz. Ko'ra bo'tdi-da, ya tikilib qaraydi-da, u pach kelar, haqiqatda cho'chib ketadi, yoshlikda haqiqatda bo'lgan. O'rtoq, pul shunchilik uchun bu videolarni men taxlamaganman, yani menga taxlab berishgan, mana shunchada 10 ta qo'rqinchli video bor deb. Va bilib, bu prosta ko'rib turibsiz kimdir buna. Vau! O'z vaqtida masalan sizlar ham shunaqa men bilmayman-ku. Agarda men xonada o'tirganda eshik ochiq bo'lsa, bo'ldi men ham qo'rqaman ki deraza ochiq yoki unaqa bo'lsa kimdir xuddi kak bo'ldi kimdir poylab turadi-da. Bunaqa bor, bo'lishi mumkin. Buni bu menda eng katta strahlardan biri. Ya'ni hozir eshik qiya ochilibdi, bitta o'zim o'tiraman, bo'ldi, ket. Har 5 daqiqa turaman. Men tushunaman 10 ta yoshimda. Men ko'zim ko'p ko'rinadi, ishlardan bo'ldi, kak ishlab. Agar kim haqiqatda shunaqa bo'ldi. Da, birodi bo'lishi mumkin. Bilaman, bu ham sizga qo'rqinchli bo'lmadi. Yo'q. Kutaman lagan qo'rqinchli. Kutaman ikkita oradan 100 yil o'tdi. Hali ham qo'rqinchli. Qarayli, bo'lsa davom etamiz. Endi navbat 3-chisiga. Ono kinostagi. Mamchi, bu qanday 3D montaj? Montaj qilgan. Da, montajlagani u qanday o'xshamagan qadar. Mutfilm qo'yganmi yo normalmi? Yo'q, billet. Bu ovoz baland ekan. Da, bu nazar bez, mana bitta odam shuni bezdi. Bu naport berdi. Ha, aytaman bitta o'zim bo'lganida prem orqaga ketib qolardim. Telefonni otib ora. Ya, bo'ladi, ya'ni. Da. Sizningcha bu qo'rqinchli yoki qo'rqinchli emasmi? Bir kishi bo'lsa qo'rqinchli, tim bo'lib qolgan xonada. Ya, aynan shu uchun sizningcha doman. Qo'rqinchli ekan. Da, bo'ldi. Sabr boraylik. Nechinchi video bu? 3. 3-chi video. Ne? Mesela korkun korkmayın siz sorup varın. İşte. Bitti korktayız. Kisa korkmadınız. Git. Yok korkmayın siz sorup varın. Şimdi korkmayın gelip varın. Korkmadım. Korkum için. Ya ya çöçüştü var gelip böyle. Çöçüştü. Şimdi ne bak durdun sizi. Full blue. What? Wee. Nimadir bor, lekin videoda. Yo'q, birinchidan hamma как, masalan, bilmayman, kimda qanaqa, men real женский крикдан qo'rqaman. Ya'ni ayol kishi prem baqirib, tomog'ini qirib. Bo'lmaga shuna aytadi, ish hamma как, masalan, как hamma joy suzan bilib utopiya bo'lsa ham, aynan o'sha krik bo'lsa bo'lmanga, o'sha как
Judayam qo'rqinchli bo'ladi men uchun. Va ayniqsa momentda, ну, mana, xo'p, qaytarib ko'rganimizda prem bilinib turibdi, shu qanaqadir kiyim kiyilgan, uyushtirilgan, как манекен. Ну, agarda kechqurun bitta o'zi kimni ko'rsa, realni iltimos qilash derazadan zora uxlay deydi. Bezor bola, qan qilib kelay deydi. Voy, bola. Xullas, nodiriz, bu video siz uchun qo'rqib, как bu video siz sal bo'lsa ham qo'rqitdimi yoki normalmi? Yo'q. Normal ya? Normal. Xo'sh. Bo'lmasam endi abad 5-chisiga prem sanashda adashib ketaman. O'zing qo'rqib qolganing hisoblasan? Yo'q, menga muhim emas bitta. Sal qo'rqib qolasan. Men bitta bir tiyman. Inglizcha yozib, nimadirlar takov qo'shib. Chisto mutina muqobda? Uy. Eng qizig'i, uzuriga hozir ashita bu temaga aloqasi yo'q bu savollar, masalan, papichiklar. O'z ashita bu qahramon nima bu? Как, masalan, buni o'yinchoqini ham ko'rdim sotilayotganini, o'z ashita qanaqadir bu uning o'xshagan personaj nima bu? Bilsinlar, kommentariyda yozib qoldiringlar, real men как bu personajdan xabarim yo'q. Как, mana shu как buni o'yinchoqlarni qanaqadir qo'rquv simvol qilib sotishotdi ekan, boshqalar sotishotdi, o'z ashita nima bu? Bilsinlar, o'z yozib qoldiringlar. Kutaman. Xo'sh, bu video siz uchun qo'rqinchli bo'ldimi yoki normalmi? Tom Jerry ko'rganda. Va eng kulgili javob shu bo'ldi. Ну, реально. Как? Наqa yo'q. Masalan, как o'zim eng ko'p tushadigan odam men bo'lsam ham, lekin menga ham ta'sir qilmadi. Endi navbat 6-chisiga. Oo, yana ujub multfilm emas da, o'zi. Yana qani kamerada so'ng qilishgan. Voy, bla. Bu odam. Lekin da biroq odam lekin. Lekin yo'q, yopishtirib qo'yishadi. Bile kameram yiqilib ketdi. Voy! Voy, bula. Ay, kalta ekan. Davom bo'lganda lekin odam cho'chish ehtimoli bor edi. Unda qisqa bo'lib qolgan. Ну, вроде mashinangiz ham agar masalan tasavvur qiling, uxlab yotibsiz, o'zi keladi-da, takoy. Ya, Mirzoyev, masalan, sizda qanaqa? Masalan, men qanaqa qo'rqinch video ko'rgandan keyin, shunaqa yotgan paytingiz o'sha personajlar sizga ham esiga keladimi? Qo'rqinchli personaj yoki qanaqasi? Aytdi, oldin bo'lgan. Ha. 14-13 yosh. O'zi prosta endi o'zlash odam. Hozir o'jisi keladi, qo'rqib yurishi bu. Juda kulgili. Ani endi navbat. Bla. Endi o'shani chiqib kelay endi. Lekin qulog'im ketdi lekin. Xirani metadigini qarmoqchi edim. Endi 10 minut o'tdi demoqchi edim. Yaxshi adam toq urib. Ну, xamayli. Navbat nechinchisiga keldik, bilan? Jiran chaqirdim. Nechinchisiga keldik? 6mi, 5mi? Voy, bilan. 7, davay, ketdi. Ну, adashgan bo'lsam, to'g'risini yozib qo'yaman. Aytgancha shoshmang. O'z vaqtida bu videodan qo'rqdingizmi, qo'rqmadingizmi, salgina bo'lsa? Yo'q, yo'q. Bilan bittigina sal cho'chidim. Sal olaman. Ha, sal. Le, omad so'raganman. Mayli. Help me, yordam ber. O, orqasida kimdir? Buni sen qo'rqmadingiz? Ha. Ну, ko'rayotgan odamlar, tamam, uchuvchilar ko'rsa. So'lisi bu chimmi, qo'rqinchimi yoki normalmi? Qo'rqinchli emas, cho'chib ketadi odam poli bu. Ha, bittasini tanlang endi. Yo, menda hozir qo'rqib bo'lmadi. Ha. Davay, davom etamiz. Nega qo'rqinchlisiz, bilasizmi? Nimaga? Biz borgan joylar bu videolardan qo'rqinchlidir, chunki. Ha, da, real. Ta'rif kerak-da. Ну, men aslida как video o'zida emas, mana aslida как videoda qo'rqotgan personajlarning o'rniga o'zimni qo'yib ko'raman-da. A o'shanda o'x bilan agarda menda shunaqa bo'lganda men qanaqa bo'lardim deb o'shanga ketyotdim edi. Qanaqa ovoz bo'ldi? Takon. Sichqon ovozi. Ну, bu ham qo'rqish emas demak. Yo'q. Hozir bitta bora bo'ldi faqat. Mirzom aka bilan qaytib rak solish kerakmas ekan, chunki bari o'zim minus ko'rmaydi. O'z ko'p qo'rqdingizmi deyman video davomida? Yo'q, bu как siz qo'rqgan qo'rqmaganingiz. Xolos, video oxirida bilib olasiz. Ket. Ana endi navbat 9-chi videoga. Воу!
tasavvur qiling, siz prem uxlab yotsizmi, bilmayman, aslida kak bu videolar nimagadir har doim uxlab yotgandan kelib chiqyapti kak. Tasavvur qiling, siz uxlab yotibsiz va shunaqa kimdir kelyapti. Prem ikkita o'rtog'ingiz hazillashyapti siz bilan. Nima hazillashyapti bilaman-a, o'zingiz aytyapsiz-ku. Men shunaqa yosh keldim. Hazillashyapsizmi? Ko'tiga deb qolasiz-da. Agar realni vedim kelyapti-da, Mirzo aka oldilar, Mirzo aka unda qara. Ey, yoqali. Vedim prem bizdan davrimiz ham o'tibdi-da, xafa u. Takoy. Lekin videolar yaxshi, zo'r tanlangan. Xo'sh, anidan avval oxirgi videoga. Lakan bosib qo'yishsin-da. Obezatni podpiska lak kerak. Yo, menimcha buni o'zlar bilib boshladi deb o'yladim. Yo, xo'p, mana realni savol. Lak bossizmi hozir? Pastga tushib qarang, pastga tushib qarang. Просто shuning uchun YouTube'da hozir abonentlik bo'lgan va lak bossangiz qanaqadir chiroyli animatsiya bo'ladi. Buni kak har xil ranglilar bo'lib ko'rmaganmisizlar? Buni bosib ko'ringlar. Ko'rdingizmi? Nimalar deysiz? O'rtoqlar, ko'rasizlar, bir haftada 3 ta video chiqaramiz. Odamlar bir oyda 3 ta video chiqaramayapti. Bosib kelyapti arzatini. Da, post poddershka qilinglar bo'ldi. Bo'lmasa oxirgi videoga o'tamiz. Bu bu bu. Lek klinko. Tashib yubordim shunda pastga. Ha, tashib. U. Bular maskasidan Muhammadjon olgan maskalar bor. O'sha qo'rqinchlik. Ha, u maskani menga sotmang. Qarashi qordi yotdim men. Biratlar kirib qotding, maskani taqib, buni qarab qolma. O'tgan. Yebir. Vay bile. Ana endi sizga videoni eng qiziqarli joyini aytaman. Agarda bu videoda siz 5 tadan ko'p videoda qo'rqsangiz, siz piyoz yeyish kerak edi. Agar 5 tadan ko'p videoda qo'rqmasangiz, o'sha piyoz mayishim kerak edi. Siz vaqtida bittasidan qo'rqsangiz, demak piyoz mayin. Qani piyoz? Piyoz yo'q, yaxshi chiqib yeyib olamiz. Bilek ko'zmoq chiqib ketdi. Agarda sizlar meni ikkitadan ko'p videom ko'rgan bo'lsangiz, demak sizlar o'sha obuna bo'lishingiz kerak. Chunki sizlar bundan buyoq videolarni kuzatib borsangiz, obuna bo'lmasdan kuzatsangiz, endi bilasizlar 70% dan ko'p odam meni obuna bo'lmasdan kuzatyapti. Shuning uchun o'rtoqlar obuna qo'yinglar. Mana menda juda ham qiziqarli video turibdi va bu video ham sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Shuning uchun hozir o'tib ko'ringlar. Keyingi videoda ko'rishguncha, chao. Ey, vasho qormadingiz?